ularam bugun mana endi xudo xolsa O'zbekistonimizni haqiqiy fuqarosiga aylanadi. Ular ham mana 16 yoshga to'lgan, ularni ham bugun pasport oladigan kuni ularga haqiqiy endi ular o'zini so'ziga ega, o'zini o'rniga ega bo'ladigan kun. Ularni ham shu bugungi o'sha qo'shaloq bayram bilan hammasini tabriklayman. Pasport olganim. Shaxsan ichki ishlar bo'lim boshlig'i kelib o'zlari taqdirlab topshirdilar. Rahmat katakon. Undan keyin yaxshi o'qishga harakat qilaman.